Chanqab ketdim. Ichga nimadir olib keling. Bo'ldi, bo'ldi. Kola ichasizmi yoki Pepsimi? Kola. Баклажка limi yoki бутылочный mi? Баклажка li. Kattasidan bo'lsinmi yoki kichkinasidanmi? Kattasidan. Aha, shakarli yoki shakarsiz? Bo'ldi. Ichmayman kola. Suv olib keling. Ha, hop. Ha, gazlimi yoki gazsiz? Gazsiz. Bo'ldi. Ha, iliqroq ham bo'laveradimi yoki muzdek bo'lsinmi? Jonga tegdingiz. Keting. Yurib ketaymi yoki yugurib ketaymi? Bo'ldi, hozir urib yuboraman. Qo'lingiz bilanmi yoki sumkangiz bilanmi? Hayvon. Itmi yo mushukmi? Hozir o'ldirib qo'yaman. Pichoq bilanmi yoki bolta bilanmi? Pichoq bilan. Bo'g'izlabmi yoki chavag'labmi? Hozir bo'lmayapti, doktor. Doktor chaqiraymi yoki doktorga boramizmi? Hoy, boshingiz pastroq ushlaymi yoki balandroq ko'taraymi? Ha, endi tushundim. Kola olib kelaman. Qaysi tomondan borsam? Bu yoqdan borsam yo bu yoqdan borsammi?